Kia Bongo avtomobili turibdi. Yomg'ir yog'ib qoldi. Obzorga keluvdik Krasnogorskka. Kecha olgandim avtomobilni haydash uchun, haydab o'sha tez qilib sizlarga ko'rsatmoqchi edim, yomg'ir yog'ib qoldi. Endi bugun kechqurun qaytarib berishim kerak. Baribir shu uchun videoga olaveramiz. Agar yomg'irda kameraga yoki mikrofonda yoki ovoz bo'lib qolsa, endi ko'p ayiblamaysizlar. Qani ketdik. Bizda Kia Bongo avtomobili 304 million 900 ming so'mligi. Duh ryadni, ikkita ryadlik kabinaligi turibdi. Orqasida 1,5 tonna, 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradigan yuk, yuk ko'taradigan kuzovi turibdi. Kuzovda endi 1,5 tonna degani bilan baribir 1,5 tonnadan ko'p o'rtasida. O'zlaringiz ham bilasizlar, 2 tonna, 2,5 tonnagacha ham o'rtasida. Shuning uchun orqasida resorli podveskasi turibdi. Orqasida resorli podveskasi va oldida katta monogarijchajni mexanizmi turibdi. Keyin bilaman, baribir tog'ga aydasizlar, boshqa joylarga aydasizlar, podyomga chiqarsa, tushirsa, benzin, metan uncha ko'tara olmaydi. Ana bu operativni ishlashga. Shuning uchun bu ham tez yuradi, ham salarka motor turibdi bu yerda. Salarkani Kia'ni J2 motor qo'yilgan, 80 ta ot kuchli, 4 ta silindr. 4 ta silindr ryadni motor qo'yilgan bunda. Keyin qolgan hamma narsasi o'zi xuddi Damazdagiga o'xshab yoki minivenlardagiga o'xshab, mana bu sedinani ko'tarsangiz, bu yerda o'zi hamma narsasi birdan ko'rinadi. Moydi, moydi uravenni, boshqa narsalarni hammasini ko'rsangiz bo'ladi. Yoki suv solish, boshqa narsalari, bitta pompalari, datchiklar hammasi bu yerda qo'yilgan. Toplivli injektor turibdi bu yerda ham, apparaturalari. Remontga, boshqa narsaga salarka ko'pincha tanlamaydi. Agar baribir salarkani endi yaxshisini solishingiz kerak, chunki avtomobil yaxshi avtomobil, mana bu eski traktor yoki eski ana bu o'zimizda gazellar bor edi, o'shalar emas. Shuning uchun yoki valda emas. Shuning uchun yaxshi salarka solish kerak, yaxshi. Bitta zo'r narsa salarka o'zi mana bu yerda qulflaydi bor, masalan, salarka ko'p o'g'irlaydi, bilasiz, stenkalarda bu yerda qulf turibdi. Bakni tesha olmaydi, anaqa temir bak turibdi. Agar o'g'irlamoqchi bo'lsa, qulflangan bo'ladi. Orqasi uzunligi 2,5 metrdan uzun, iniga ham 2 metrlar bor. Endi aniq xarakteristikasini ko'rishga usfit qilmadim, chunki yomg'ir yog'ib qoldi, boshqa narsa bo'lib qoldi. Avtomobilda orqasida, kuzovda orqasida bunda parktronik qo'yilgan, chunki orqa zadniga qaraganingizda mana bu yerda bardur boshqa narsalar bo'lsa, sizga baribir uncha yaxshi bilinmaydi. Shuning uchun bu yerga parktroniklar qo'yilgan. Narxi aytganimda 304 million so'm, keyin bundan pastlari bor, past modifikatsiyalari 15 million arzon, yana 15 million arzoni kuzovi o'zi kichkinaroq bo'ladi, bir qatorlik bo'ladi, i mana bu joyi uzun bo'ladi. Yana bir marta arzoni bor, u 4 xil modifikatsiyasi. Mana bu kuzovi yo'q, faqat ramani o'zi, ikkita ramani o'zi balonda podveska resorda ustida turgan bo'ladi. Unda o'zingiz xohlaganday xolodilnik yoki refrigerator yoki xohlaganday qilib uzunligida o'zingiz yasab, mana bu O'zbekistonda, Toshkentda ham mana bu servislar bor, yasab beradigan. Shunaqa qo'yib olsangiz bo'ladi. Garantiyasidan chiqib ketmaydi. Keyin bitta bu narsa salarkada turibdi hozir. Bunga metan qo'ysangiz ham bo'ladi. Metanlik versiyasi ham bor. Yoki o'zingiz metan qo'yib olsangiz bo'ladi. Faqat o'sha avtorizovenniy servis, metan servislardan qo'ysangiz bo'ladi. Keling, ichini ham ko'rsataylik. Keyin bitta zo'r narsasi bu yerda Koreyadan chiqqan bu. 100% Koreyadan chiqqan, lekin O'zbekistonda zborka qilinadi. Mana bu balonlari, shassi, kabinasi, mana bu hammasi bitta qilinadi. Lekin ishlab chiqarilishi polностью Koreyadan bo'ladi. Ichlari katta-katta hammasi koja o'rindiqlar turibdi. Koja emas, koja zamenitель yoki nima deydi endi, ismini chiqib ketdi. Shunaqalari turadi. Bu yerda mana bu motorni atsi korobka pastida turibdi, mana buni pastida korobkasi turibdi. И шума изоляциясы bo'yicha ham tez haydaganingizda 100 haydaysizmi, gruzovoy haydaysizmi, shuma izolyatsiyasi ham yaxshi turibdi. Ana bunga kam ovoz chiqaradi. Bu yerda yashigi bor. Yashigini endi ko'p ochib o'tamiz, chunki mana bu yerda diskda turibdi. Mana yashik, agar xohlasangiz ichiga biror nimalarni solib qo'ysangiz bo'ladi, qimmatbaho narsalarni yashikni ustiga solib, mana bu yerda zashelkalari bor, o'tkazib qo'ysangiz bo'ldi, ketaveradi. И o'zini komplektida ikkita oldiga disk, ikkita orqaga, ikkita orqaga mana kichkina bitta, bitta kichkin katta disk. И balonlarning razmeri bu yerda orqada 13 turibdi, oldida esa 14 diskalar qo'yilgan. Balonlari lekin katta-kattasidan qo'yilgan. Ana bu buning дорожный balonlardan qo'yilgan, orqasi esa shu 5 shumli gladkie balonlardan qo'yilgan. Orqasi tortadi. Buni xuddi Damazdagidan sal kattaroq balonlardan turibdi bu yerda. Ikkita ana bu. Oldin aytgandim, qaranglar, buni o'zida podnoshkasi ham bor. Akkumulyatori bu yerda 80 talik.
100 talik akkumulyator turibdi. Kattasidan toplivni отстойник бор, электронный блок управления и воздух фильтр. Mana birdan shuni chiqarasa, o'zi almashtirish oson. Oldini ko'rsataman sizga. Bu fermerlar uchun, ana bu montajnik brigadalar uchun, keyin yana qanaqadir ishchilar, masalan, 3 kishi, 4 kishi bo'lsa, yo'q, o'ylagan qayda solasiz bular orqasiga narsalarni, shashlik-pashliklarni hammasini mangal, shampur onda o'tinlarni ortib olib tog'ga chiqsalaringizda bo'ladi. Salarkada ana qiynalmasdan hamma joyga chiqib ketaveradi. Perevallarga oldi kapoti, amivayka bachogi, mana bu yerda rasheritelni bachok, radiator uchun endi kichkinaroq damkrati bor bu yerda. Konditsionerda rugirovkasi, konditsionerda datchik ham shu yerda qo'yilgan. Boshqa hech nima bu yerda yo'q. Faqat faralarni rugirovkasi bu yerda atvorka bilan rugirovka qilsangiz bo'ladi. Oldi shunaqa kapoti. Yopamiz. Mitan qo'ysa bo'ladigani shu. I bunda o'zida konditsioneri ham bor. Konditsioner qo'yib olasiz, bemalol haydab ketaversangiz bo'ladi. K2700. Mana shuni tushunmadim nimaligini kommentariyada yozib qo'yasiz. Orqani kuzatuv kuzgulari ikki xildan turibdi. Bitta oddiy standartnisidan, u ham sal shirokiroq. I shiroki pasti, pastani oyoq ostilarini ko'rsatib beradi. Mana shunaqa avtomobil narxi 304 million 900 000 so'm. Hozir yuring ichini ham endi haydab ham salpat ko'rsatamiz buni. Zavod qilib. Так. Ochib bersak. İçini birdaniga qilaylik. Masalan, ichiga 6 kishi ketadi. Agar 5 kishi masalan bu yerda haydasangiz, 6 kishi, 6-chi kishi yo'q bo'lsa, shofirdan tashqari. Buni yotqizib olasiz va bu yerda bardachok, podstakanlik kofe boshqa narsalarni qo'yib ketsangiz bo'ladi. Mana bu yerga o'zini telefonda joyi ham bor ekan. Mana bunday qilib qo'yib qo'ysangiz bo'ladi yoki bunday qilib yoki agar auxin kabel ulaganingizda bunday qilib qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bemalol ketaverasiz. Bu yerda bardachogi, juda ham katta ekan lekin. Mana bu yerda bardachok, boshqa narsa, servisnik knishkalar turibdi. Bu yerda adelni ham yo'q bor. Ruchka uchun ham joy qo'yib qo'yibdi. O'rtoqlar ko'rsam, adelni ruchka uchun bardachok katta. Bu o'zi o'sha biznes bilan shug'ullanadiganlarga, har xil narsalarni tashiydiganlar uchun juda ham yaxshi yechim, masalaning yechimi. Bu yerda magnetofon, auxinlik fleshka boshqa narsa qo'ysangiz bo'ladi, prikurivitel, konditsionerda rugirovkasi, ichkaridan ana bu rekuperatsiya konditsioner, boshqa narsalar, deflektorlar standartni. Rul, multirul bu yerda turibdi, magnetofon, radioni kanallari bilan shu yerdan boshqarsangiz bo'ladi. Elektrostiklopodyomniklar. Kolonkalar oldida, pishovka deydimi yoki nima deydi, qo'shimcha kichkina dinamiklar ham bor bu yerda. Bo'ldi, shunaqa, hozir sizlarga zavod qilib ko'rsatamiz, o't oldiramiz. Так. Keyin bitta qiziq narsasi, dizel motorda svecha nakalnenie bo'ladi. Agar qishda -60 bo'lsa, silindrlar sovib turgan bo'ladi, moy sovib turgan bo'ladi. Mana bu yerda bunday qilamiz, svecha nakal yondi. Svecha nakal yonib, hozir o'zi o'chgandan keyin zavod qilsalaringiz, menimcha mana o'chdi, endi tsepleniya bo'lsamiz, mana birdaniga zavod bo'ldi. Hech qanday qiyinchilik yo'q, qishda -60 da ham bo'lsa ham bemalol zavod bo'ladi. Faqat eshiklari muzlab qolmasa bo'ldi. Mana bu polnosti lyot bo'lib qoladi-ku, bilasizmi? Yomg'ir yoqqandan keyin bitta sovuq bo'lib qolsa, lyot bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib qolmasa bo'ldi. Hozir bizda topliva kamroq edi. Shuning uchun harakat qilamiz ekonomniroq qilib haydashga. Biz Krasnogorskni oldidamiz. Bu yerda apasining joylari bor ekan, lekin shishalar yo'lda turibdi. Yurishi zo'r. Mana buni sal qo'shib olmasak, oynalar muzlab qolyapti. Так, buni o'chiraylik. Parlanib qolyapti oynalar. Avtobus aytganicha Krasnogorskni asfalt qilibdi. O'zi hozir mashina avtomobilni srechkadan kelayotgan avtomobilni qo'yib yuborib, bitta sizga tezlanishini ham ko'rsatib beraman. Так. Mana hech kim yo'q. Endi qarang. Svetoforda turibsiz, yuk yo'q orqamizda. Svetoforda turibsiz, mana tezlanishi. Ketdik mana. Asfalt qilingan yo'llarimiz. Uzi 60 ga chiqdik. Agar boshqa joylarda bo'lsa, agar yuk bo'lganda bilmadim qancha yuradi. Chunki yuk ortib ko'rish hozir ilojimiz yo'q, chunki vaqtimiz kam. Orqasiga yarim tonna, bir tonna yuk ortib sinab ko'rishdi, hech iloji yo'q hozir bizada. Chunki qichqirib avtomobilni qaytarib berishimiz kerak edi.
Şunun için bana şunaka test buluyordu. Belki şimdi haydab yürgenler vardır. Kia, Bongo, avtomobili haydab yürgenler vardır. Komentarı yazıp koyarsınlar. Narklarına etkenimde ki isminizde isten çıkmakam olsa 304 milyon 900 bin som. 80 ot küçülü motor, dizel motor durdu. Raskodu 100 kilometre 8 litre buluyordu. Şimdi şaharda içi de sal kamerok. Şaharda içi de sal kamerok. Trasada sal kupro kamerok bular. Şunaka. Yoki aralashib hisoblab olasiz. Shu o'rtacha har doim bunday shunday bo'ladi. Bizda yomg'ir yog'ib qoldi, o'ylovda kech bunaqa bo'lmaydi deb, lekin yomg'ir yog'ib qoldi, shu uchun harakat qilyapmiz videoga olishga. Kaziroklar bu tomonga bo'ladi. Qulayliklardan mana ko'z oynagi uchun joy, adilni o'zi yonadi bular. Va bunaqa qilib yoqsa ham bo'ladi. Bo'ldi. Bardachok menga mana shunisi yoqdi, xuddi mana amerikanski avtomobillarga o'xshab, katta sedanlar mana bu yerda bunday qilsangiz, xuddi shunday ekan. Mana bu Ram, Dodge, keyin yana qanaqadir Tundra shunaqalarga o'xshab qilingan. Ruchnik, boshqa narsalari bor. Shunaqa avtomobil. Kim yoqqan bo'lsa, kommentariyaga yozamiz avtomobil haqida. Agar tanishlaringiz bo'lsa, shunaqa qiziqqan, o'shalarga ham yuborsangiz bo'ladi.